Qurbon hayiti munosabati bilan Ediyaning O'zbekiston bo'yicha barcha do'konlarida 50% chegirma. 50% gacha emas, balki реально 50% chegirma ketmoqda. Faqatgina bir kun, 5-iyun kuni 50% katta chegirmalarni o'tkazib yubormang. Bunaqa narx hali O'zbekistonda bo'lmagan. 50% chegirmada 43 talik smart va sonli televizorimiz 12 oyga 166 583 so'mdan. Hayitlikka 50% chegirmada 190 litrlik Premier sovutgichimiz 12 oyga 166 583 so'mdan. 50% chegirmada katta 315 litrlik Premier sovutgichi 12 oyga 416 583 so'mdan. Konditsioner ham yarim narxida, 50% chegirmada Arkitek 9 talik konditsionerimiz 12 oyga 333 250 so'mdan. 50% chegirmada 7 kilogrammlik LG kir yuvish mashinasi ham 12 oyga 333 250 so'mdan. Eng asosiysi nima bilasizmi? 12 oyga foizlar ham yo'q. Boshlang'ich to'lovi ham yo'q. Hattoki kafillar ham kerak emas. Sizni 5-iyun kuni Ediyaning O'zbekiston bo'ylab barcha do'konlarida kutib qolamiz. Do'stlar, biz hozir Ediyaning Urgutdagi filialidamiz. Manzil Samanbozor, Korzinkadan kirishda joylashgan. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.